Абсолют 100% granitdan bo'lgan ishimiz yine. Почти bitib bordi. Затирка ishlarini boshlab berdilar yine shogirdlar. 100% granit yine. Fartuklar ham granit, столешница lar ham, PSning yana ham полный granit, Anglo Black bilan Ko'ksaroy graniti. Mo'rlar ham yana 100% granitda. Tunuka yana qoplab, deyzib o'tdik. O'zi малярка dan bitib turgan joy edi ber. Mebellara полный малярный qo'shlarni urib, ana shunday etib tayyorladik buni. Bulashtirmaslik uchun. Shuni mana olib chiqdi. Polni bitta bilan tashlab beraman, xudo xohlasa, ko'rib boraveringlar. Layklarni bosib.